Biz bog'chaga ketyapmiz. Bugun dushanba, 22 sentyabr. Hayda qizim. Videoga olyapman qizim. Voy, voy, rasmga olmayapman qizim. Rasmga olganim yo'q, videoga olyapman. Video. Voy, voy, voy. Qani? Ketdik, yuringlar. Haydab ketaver. Asta, asta. Endi singlingga ozgina ber, haydasin. Ber, opangga ber. Keyin sen haynaydi haydaysan. Ber. Ber. Sen shokolatingni yeb, yoqda yeb qo'yadi qizlar. Qizlar, qizlarga berasanmi? Qizlarga berasanmi? Yur, ozgina bu haydasin, yur. Kel, men seni ko'tarib olaman. Kel, ko'tarib olaman. Men seni ko'taraman. Yur. Men seni ko'taraman. Samokatda ketaversin, men seni ko'tarib olaman. Hayda endi. Iymon ko'tarib olganini qarasin. Samokat seni ko'tarib yurish kerak emasmi, Soliha? To'xta, basonchkang yechildi. To'xta, to'xta. To'xta, basonchkang yechilib qoldi. To'xta. Ha, ana, hayda endi. Hayda. Voy. Sen ko'tarib olishim kerakmi shunaqa qilib? Ko'taraverma, Soliha. Hayda uni, ko'tarma. Yo'q, balonchi ishlamadi. Balonchi ishlamadi. Esa ber opaga, opa haydaydi. Men seni ko'tarib olaman, ke. Men seni ko'taraman, ke. Oppa qilaman, Soliha. Ke, ko'tarib olaman. Sali. Ke, ko'taraman seni. Ber buni. Ana. Hayda. Yur, ko'taraman. Mashina o'tib ketsan, mashina o'tib ketsin. Ko'tarib olaman, cheka o't. Ey, Muslima, qo'ling kir bo'la, ana olib qo'ydi. Ber. Ma. Chekaga hayda. Mana qizim yurakcha chizib berdi menga. O'chim. Asta. Asta Muslima. Ko'taraman, ko'taraman. Yurgining. Ana, egacha yurgining. Ko'taraman. O'chonim man. O, o. Ana. Hayda. Ey, egasi kelyapti, aylar. Egasi kelyapti, aylar. Yur, hayda, hayda, hayda.